davom etamiz xulkar ta'kidlash kerakki pandemiya sharoitida aholining dori darmon va sifatli farmatsevtika xizmatiga talabi oshdi biroq bugungi kunda zarur tibbiyot dori vositalari taqchilligi yuzaga kelgan vaziyatda qo'shtirnoq ichidagi ayrim fuqarolar xastalikdan tashvish chekayotgan insonlarning cho'ntagini quritishga urinishmoqda bu harakatlar nafaqat qonuniy me'yorlarning buzilishi bilan baholanadi balki insoniy jihatdan ham tubanlikning yaqqol ko'rinishidir shubhasiz huquq tartibot organlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida nafs yo'lida insoniylikni ham unutib qo'yadigan bir qator dori furishlarning faoliyatiga chek qo'yildi departamentning farg'ona viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi tadbir davomida namangan viloyatida yashovchi 2 nafar fuqaro oldindan til biriktirib qo'qon shahrida hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pnevmoniya va COVID-19 kasalligiga chalingan bemorlar iste'mol qiladigan Remdesivir dorisini namangandan qo'qon shahriga qonunga xilof ravishda qimmat narxlarda sotish maqsadida olib kelganligi ma'lum bo'ldi ular mazkur dorilarni umumiy hisobda 74 to'rt million so'mga sotayotgan paytda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda shu kabi holat marg'ilon shahrida ham kuzatildi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda yozyovon tumanida yashovchi fuqaro hozirgi kunda koronavirus kasalligini davolashda foydalanilayotgan ayni paytda savdoda o'rtacha olti yuz ming so'm miqdorda sotilayotgan remdesivir dori vositasini xaridorga to'qqiz yuz ming so'mdan hisoblab jami to'qqiz million so'mga marg'ilon shahar dehqon bozori avtoturargohida qonunga zid ravishda sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi shuningdek bosh prokuratura huzuridagi departamentning toshkent shahar boshqarmasi va shayxontohur tumani bo'limi xodimlari tomonidan o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi tadbir davomida 2 nafar fuqaro o'zaro oldindan til biriktirib etil spirtining 1 litrini 22500 so'mdan hisoblab 2000 litr etil spirtini jami 45 million so'mga sotishgan vaqtda ushlangan bundan tashqari ulardan 2000 litr etil spirti va noqonuniy muomalaga kiritishga mo'ljallangan 528 litr etil spirti ashyoviy dalil sifatida olingan mazkur holat yuzasidan departamentning shayxontohur tumani bo'limi tomonidan ularga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda